Assalomu alaykum. Bugungi video suyonkamiz Xudo xolasa Marvarid to'yxonasidan bo'ladi. Rembo akam vaqtida turmushga chiqyapti. Shu qadrdan Rembo atamizning Shavkat Bekning ukasi. Bahram ağamız ham geldi şöyle. Sana İlhan Bakar'ı. Bereke. Assalomu alaykum. Resmi alıveresin ben. Qani? Bloger mi yapmayapman? Bloger. Assalomu alaykum Azmat aka. Assalomu alaykum. Muhida yaxshimisan? Shu rahmat. Ayting. Qizalaga. Ajoyib kun. Bugun mana mamlakatimizda hamma joylarida siyosiy jarayon bo'lgan tarixiy kun. Assalomu alaykum. Saylovlar günde mana xonadonimizda qarindoshlari xonadonida jiyanlari ajoyib o'zimizning oilamizda tarbiya topgan qizimiz Mehnisoni to'yini nishonlayapmiz. Mana shu yigit bilan qo'sha qarasin Tayirjon bilan baxtli bo'lsin. Rembo akama, Rembo dayima, Saboyla opama, shu nevara kuyovlarim muborak bo'lsin. Rashid bojaga, Gulnoraga kuyovlarim muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Jarayonlarni kuzatib borasizlar, Muhiddin. Hozir to'y jarayonlarimiz boshlanadi, xudo xolasa. Davom qilamiz. Bugun bayramda o'tdingiz, bitta bir to'rtlik bo'lsin. Bayramda. Bugun haqiqatan ham bayram. Nima deydi? Har bir inson o'zining fuqarolik bir burchini bajargan kun. Chunki yangi O'zbekistonni ertangi kuni qalaversak oldimizdagi 5 yillik taqdirini belgilaydigan ana shu bir siyosiy jarayonda ishtirok qildik. Shu uchun vatan tinch bo'lsa, el yurt tinch bo'lsa, shu bugungi kun to'ylar yarashadi. Har tong uyg'onganda qaroqlarimga suratin chizadi turfa mujdalar. Vatan bu sen eding yurakdan sezdim. Vatan men qilarman senga sajdalar. Vatan tinch bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Siz ham sog' bo'ling. Mesela aklım, başka saadetli olsun. Büyük kızlar bezminde oturgan ekenimiz, şu kızıma bak saadet değmen. Uzak ömür değmen. Başka olsun. Rahmat. Çağırın gireversin. To'ylar, bayramlarda sirqilidan olib qilmoqlik. Katta rahmat. Rang-barang gulshandek muborak ayyom. Davrani yaratib jo'sh uradi yurakda cheksiz ehtirom. Begin do'stlari, qizlar bazmilari. Mehmonlari har yoqdan kelar mehmonlar. Dehqon bozor, Oğuzrabot, Qur'on Qarabog', Beshariq, qo'shni tumanda to'yxonamizning fayziga past qo'shib, yuzlarida nur tarab turgan hurmatli otaxonlari, onaxonlari. Assalomu alaykum aziz akajonlar, opajonlar, ukajonlar. Assalomu alaykum muzoq yaqindan kelgan qadri baland aziz mehmonlar. Mana bugun Bag'ot tumanimiz Rimbotalar xonadonida, ustoz domlamiz Safargul enalar xonadonida bugun otalari, onalari bilan birlashib. Bugun aziz do'stlar, Bag'otimizning turli mahallalaridan, viloyatimizning turli burchaklaridan, poytaxtimizdan eng aziz qarindoshlar, do'stlar, qo'shnilar, uzoq yaqindan aziz mehmonlarimizning bari Marvarid to'yxonasiga tashrif buyurgan. Bugun 2024-yil 27-oktyabr. Ko'zlarimiz to'y davrasida mana Rashid Bekning ham, Gulnoraxonning ham do'stlari, sinfdoshlar, kursdoshlar
Güneşlik, kanallarının yıkılmaya geldi. Şu fırsattan şu kıyılmaza varlığına balık dilime, hoş kalbine koşak arasında dair özlerinden köpeğinden vakıflı olsunlar koşlarından bu da çocukların hiç nimetler olsun. Allah'ın sıkıntı ben diktorumuzu atmaca, onlardan bulavalarından oğaz, şiirlerden şiir koşuna versin. Kapuzlarımız, şuralar şu, yengine yengiye, hava icatlarına icat koşuna versin. Öğrenciden açıkta bir yaratma. Yusuf Bey'e katta rahmat.